Assalomu alaykum, Baraka To'rtko'l kanali obunachilari, hammangizga xayrli kun, kuningiz xayrli va barakali bo'lsin. Bugun sizlarga To'rtko'l buyum bozoridagi shu do'kon sotib oldik, ko'rsatib beramiz. Qaynoq точка si manzilni videoni oxirida qo'ldan tanishtirib o'tamiz. Do'konni foydalanish maydoni 40 kvadrat metr bo'ladi. Eni 4 metr, uzunasi 10 metr. Ko'rib turganlaringizdek, женский magazin bu yerda arendada o'tirib turadi. Xohlasanglar sotib olib, arendaga berib qo'ysanglar ham bo'ladi. Sezar натяжной потолок da ajoyib yangilik: 23 noyabrdan 25 dekabrgacha bir oy davomida полный печать Sezar натяжной потолок buyurtma qilasiz. Zamonaviy lyustralar bepul o'rnatib beriladi. Aksiyadan foydalanib qoling. Do'konni ichidagi hamma mebellari, yani bu damirlar, stellajlar hammasi qoladi. Hech narsa, faqat manekenlar olib ketiladi. Maneken, вешалка lar olib ketiladi. Tayyor do'kon. Bozordan shunday do'kon olaman deb yurgan tanish bilishlar, aynan shu videoni tashlab qo'ying. Baraka To'rtko'l kanaliga подписка bosib qo'ying. Videoga birdan like bosing. Tanish bilishlar, aynan shu videoni tashlab qo'ying. Ko'rib turganlaringizdek, ajoyib do'kon. Eni 4 metr, uzunligi 10 metr. Egasini nomerini videoni sarlavhasida yozib qoldiraman. Do'konni dokumenti 100% saq. Notariusga borib, pulini to'lab, to'g'ri adresga turaverasiz. Dokumentida hech qanday muammo yo'q. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 36 ming dollar. Do'konning narxi ikki do'konni o'rnini ber. To'rtta beshik do'kondan ikki dona do'konni o'rni 36 ming dollar. Naqd pul bo'lsa qaytib kelishib beriladi. Yetmaganda duriladi. Egasi bilan kelishib, gaplashib olaverasizlar. Hozir manzilni ham qo'ldan kelsa tushuntirib o'taman. Kanalga подписка bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Hammaga rahmat. Mana. Manzil yon tarafimiz Botir Optim tarafdan kelish, mana shu do'kon. Bu yon tarafimiz beton stank tarafdan kelish.